muammolarni qanaqa hal qilish kerak? Ko'pchilik insonlar mana shu zanjir ko'rinishida harakatlanishadi. Ya'ni ular harakat qilishadi va xato qilishadi, harakat qilishadi va xato qilishadi va keyin taslim bo'lish bilan yakunlashadi. Bu holat bir necha marta takrorlanishi mumkin. 5 marta, 8 marta, 10 marta va insonning xulosasi men harakat qildim, o'xshamadi degan hafsalasi bir pir bo'lgan ko'rinishga keladi. Aslida qanaqa harakatlansak to'g'ri bo'ladi? Aslida qanaqa harakatlansak biz taslim bo'ladigan holatga kelib qolmaymiz. Avval harakat rejasini tuzish kerak va o'sha reja bo'yicha harakatlanish kerak. Albatta inson xato qilishga moyil, xato qilishi mumkin. Xato qilgandan keyin shu xatosini analiz qilib tahlil qilish kerak va shu asosida harakat rejasini boshqatdan tuzish kerak. Ana o'shanda bu aylanma harakatga ega bo'ladi va inson harakat qilishdan to'xtab qolmaydi. Ya'ni doimiy ravishda harakatda bo'ladi, lekin keyingi safar u boshqacha harakat qiladi va natijaga erishadi. Bu ma'lumotlar hamma hayotiy sferalaringiz uchun tegishli. Ya'ni munosabatlardagi harakatingiz, munosabatlarni chiroyli qilishga bo'lgan harakat, daromad orttirishga bo'lgan harakat, shaxsiy o'sishdagi harakat yoki sog'lig'ingizni mustahkam saqlashdagi harakatlaringiz, hamma harakatlaringizga tegishli bo'lgan ma'lumot. Nima uchun biz har doim harakatda bo'lishimiz kerak? Borliqda hamma narsa harakatda bo'lgani uchun dunyo insondan harakatni talab qiladi. Agar biz to'xtab qolsak, bitta nuqtada qotib qolsak, bizning hayotimizda muammolar ko'payib ketadi. Shuning uchun harakatlar strategiyasini mana bunaqa ko'rinishda yaratish kerak.